Ayol kishini rafiqa sifatida oladigan bo'lsak, islom shariati ham bunga juda katta e'tibor bergan. Qarang, erni yarim dini deyilyapti. Allohning kitobida oyat karimada aytiladiki, astag'iz billah, o'zlaringizdan juftlaringizni Alloh taolo yaratdiki, yoki biz yaratdik, nimaga? Sizlardan sokinlik topish uchun. Mana ayolning maqsadi. Ayol erkakka sokinlik berish kerak. Alloh taolo o'zini bandalarini yaratgan, ularga nima kerakligini, ularning ehtiyoji nimadaligini o'zi juda yaxshi biladi. Erkakni tabiatini shunday yaratganki, u ayol kishidan doimo tinchlik, osoyishtalik qidiradi. Hozir mana mulohaza qilayotgan bo'lsak ham, erkaklarimizni urush janjalga, muammolarga toqati yo'q. Xonadonda notinch bo'lgandan keyin ular tinchligini istab boshqa joyga ketib qolyapti. Bu Alloh taoloning xalqi. Buni biz boricha qabul qilishimiz kerak. Xotini azor beradigan bo'lsa ko'chaga chiqib ketyapti. Qaynona bilan kelin orasida mojaro bo'ladigan bo'lsa ko'chaga yugurib chiqib ketadi. Ko'pchilik erkaklarimizni shu holatda kuzatamiz. Lekin biz bilmaymizki, aslida xonadonning ichida bunga sabab bo'lib qolinyapti. Yoki bo'lmasam ota-onasi, otasi bilan ko'proq ayollar bunga sabab bo'ladi. Keyin u o'zini tinchligini qayerda istaydi? Boshqa ayollikda istaydi. Yoki bo'lmasam unga ham kuchi yetmaydigan bo'lsa ichkilikka rujuv beradi yoki yomon odatlarga rujuv beradi. Buni agar sababini o'rganib boradigan bo'lsangiz, erkakning uyida tinchlik yo'q. Demak, ayolning vazifasi nima ekan? Ayolning vazifasi erkakka tinchlikni, sokinlikni, osoyishtalikni ta'minlab berish. Yana aytildiki, mana sal avval aytib o'tdik, erkakning dinini yarmi deyildi. Agar ayol uyida solih bo'ladigan bo'lsa, eriga tinchlik bergani orqali o'zi namuna bo'lgani orqali erini yarim dinini ta'minlab turar ekan. Uyda tinchlik bo'lgan erkak ham bemalol ibodatlarini qilib, osoyishta hayot kechirib, o'zi mana shu holatdan ta'sirlanganda indamasdan rizq ro'zini terib kelib, oilasini ta'minlab, hamma narsani o'rniga qo'yib qo'yadi. Endi yana bir haqiqatni aytishimiz kerakki, hozir erkaklarimiz ham qanaqadir tushkun holatda-da. Biz qo'pol qilib erkakligi qolmayapti deymiz-u, lekin shu o'zgarishdan qaraganda boshqa bir ularga ta'sir qilayotgan narsalar ham bor. Qanaqadir ruhi past, himmati past. Keyin erkak zoti shunaqa bo'ladiki, o'zi shunaqa o'zini ojiz hisoblagan paytda zulm qilishga o'tadi. Bu ham uni qanaqadir himoya uslubimi yoki bir boshqa yana bir maqsadi bormi buni orqasida? Demak, o'zini past sanaganda, erkak o'rinda ko'rmaganda, demak boshqa bir tajovuz nimalarga o'tib ketar ekan. Ayol kishi mana shu narsalarni hisoblash kerak. Ayollarimiz, qizlarimiz ayniqsa, bo'lg'usi kelinlarimiz, kelin bo'layotganlarimiz erkak kishini tushunishmayapti. U qanaqa tabiatga ega? Ayoldan farqli jihatlari nima? Unga qanaqa muomala qilish kerak? Er sifatida qanaqa muomala qilish kerak? Buni tushunishmayapti. Buni sabab shundaki, ota-ona uni uzatguncha boshqa narsalar bilan band. Sarpa yig'ish bilan, to'y o'tkazish bilan, to'y uchun mablag' topish bilan, buni yo'lida kerak bo'lsa o'sha chet ellarga ketib ishlash bilan otalar band. Ona erni yo'qligi ta'sirida yetishmovchilik bo'lib, ruhiyatida, boshqada, axloqida o'zgarish bo'ladi. O'zi ham bozorma bozor yuradi. Mana shu moddiyatlarni hammasini qoplayman deydi. Qizini ma'naviy tarbiyalashga umuman toqati ham qolmayapti, yuragi ham sig'mayapti. Qiz nima bo'lyapti? O'zi holiga qolganda ko'chaga o'ziga o'xshagan yoshlar bilan yurib, o'shalardan aql olyapti, andoza olyapti. Yoki bo'lmasa, mana hozir atrofdan turli kirib kelayotgan serial bormidi, kino bormidi? Shu janjal qilib kelganlarni gapiga quloq soladigan bo'lsangizchi, kinodagi hayotni talab qilishadi. Keyin erga ular faqat menga muhabbat berish kerak degan nazarda qarayapti-da. O'zi aslida muhabbatning ma'nosi nima? Oiladagi muhabbat nima bo'ladi? U yerdagi fidokorliklar qani? Bu narsa yo'q. Shirin gap gapirsa-yu, buni aytganini qilsa-yu, mana shunaqa talablar bo'lib qoldi. Keyin ular nima deyshadi? Ayol erkak kishini ham o'zlariga o'xshatishyapti. Ayol kishi o'zi mehr manbai, hissiyotlarga boy. Erkak kishi unaqa bo'lmaydi. Masalan, ayol mehrini ko'rsatganda yumshoq bo'lishi mumkin. Erkak unaqa yumshoqlik bilan u narsani bera olmaydi, lekin shu narsani qidirishadi. Yoki bo'lmasam o'sha vafo masalasida ham xuddi o'zlaridagi haliginaqa ayollar qattiq iffatida turgandek, vafoda turgandek shu holatda erkaklardan xohlashyapti. Erkak umuman boshqa narsa. Shuni biz qizlarimizga singdirishimiz, tushuntirishimiz kerak. Hoy, sen erkakni oldiga boryapsan. U erkak bunaqa muomala qilganingda keyin natijasini ko'rasan. To'g'ri borib o'sha
kinoladagi janjal qiladigan bo'lsa bo'ldi, u oilasi mana aytganlarida 2 oyga ham bormaydi, tugaydi shu bilan. Erkakni g'ururi ko'tarmaydi. Keyin har millatdagi erkaklar o'ziga yarasha xususiyati ham bor. Bularni biz qizlarimizga tarbiya qilib singdirishimiz kerak. Qarang, chiroyli nasihatlar kelganda, onalarimizdan, momolarimizdan bo'lgan nasihatlarda aytiladiki, sen eringa cho'ri kabi bo'lgin, ering senga qul bo'ladi deyiladi. Bizi ayollarimiz, qizlarimiz tushunsin. Erkak kishi o'z-o'zidan bir narsa bera olmaydi. Ayol unga beradi, keyin qaytarib oladi. Mana shu xususiyatga ega. Demak, qizlarimizni rafiqa sifatida tayyorlarkanmiz, mana shu jihatlarga qattiq e'tibor berishimiz kerak. Onalarimiz erinmasdan u umr bo'yi yiqqan narsasi 2 kunga yetishi mumkin. Uzoqqa borsa mana 2 oyga yetishi mumkin. Lekin u kuch bermaydi. U uyini bin sarpasini mebellarini, narsalarini tuzatib, qizini qo'g'irchoqdek qilib qo'ygani bilan bu hayot degan narsa.